İslam'ning shar'iy ma'nosi. Islom Alloh yagona deb e'tiqod qilib, unga bo'ysunmoqlik va butun qalb bilan unga ixlos qilmoqlik va Alloh buyurgan dini e'tiqodga iymon keltirmoqlikdir. Qur'oni Karimda Islom shirkka, Allohning sherigi bor deb ishonishga qarshi qo'yilgan. Boshqa bir oyatlarda Islom Allohga ixlos qo'yish va unga bo'ysunish, itoat qilish ma'nolarida ham kelgan. Allohga itoat qilgan va Alloh yuborgan payg'ambarlarga ergashgan kishi musulmon deyiladi. Nuh payg'ambar alayhissalom to'g'risida Qur'oni Karimda shunday deyiladi. Va umirtu an akuna minal muslimin. Va men musulmonlardan bo'lishga amr qilinganman, dedilar Nuh alayhissalom Yunus surasida. Shuningdek, Ibrohim alayhissalom haqida ham Baqara surasida bir oyat bo'lib, unda Alloh taolo aytadiki, iz qala lahu robbuhu aslim, qala aslamtu li robbil alamin. Vaqtiki Robbisi unga musulmon bo'l deganida, u, ya'ni Ibrohim, olamlarning Robbisiga musulmon bo'ldim, dedi. Yusuf alayhissalom haqida ham Alloh subhanahu va taolo keltirgan oyatda, Yusuf surasida mana shu ma'nolarni anglashimiz mumkin. Anta valiyyi fid dunya wal akhira, tawaffani musliman va alhiqni bis solihin. Sen dunyoyu oxiratda mening valiyimsan. Meni musulmon holimda vafot ettirgin va solihlarga qo'shgin, deyiladi Yusuf alayhissalomning tilidan. Yana Qur'oni Karimda Musa alayhissalom tilidan ham quyidagi gaplar Yunus surasida aytilgan. Ya qawmi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Ey qawmim, agar Allohga iymon keltirgan bo'lsangiz, agar musulmon bo'lsangiz, faqat ungagina tavakkal qiling. Isa alayhissalom haqida ham Qur'onda shu ma'nodagi oyat karima bo'lib, u Oli Imron surasida kelgan. فَلَمَّا أَحَسَّ عِيسَى مِنْهُمُ الْكُفْرَ قَالَ مَنْ أَنْصَارِي إِلَى اللَّهِ قَالَ الْحَوَارِيُّونَ نَحْنُ أَنْصَارُ اللَّهِ آمَنَّا بِاللَّهِ وَاشْهَدْ بِأَنَّا مُسْلِمُونَ إِيسَى ulardan kofirlikni sezib qolganda kimlar Alloh yo'lida menga yordamchi bo'ladi dedi havoriylar biz Allohning yordamchilarimiz, Allohga iymon keltirdik va bizning musulmonligimizga guvoh bo'l, dedilar. So'ngra Alloh taolo Muhammad alayhissalomni avvalgi payg'ambarlarning shariatlarini to'ldirib kelguvchi payg'ambar qilib yubordi. Alloh taolo ul kishiga Qur'oni Karimda shunday deydi. Nisa surasida. إِنَّا أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ كَمَا أَوْحَيْنَا إِلَى نُوحٍ وَالنَّبِيِّينَ مِنْ بَعْدِهِ Biz senga huddu Nuh va undan keyingi nabiylarga vahiy yuborganimizdek vahiy yubordik. Yuqorida zikr qilingan ma'nolarni bilgach, shunday savol tug'iladi. Agar Alloh taolo Muhammad payg'ambarga o'zidan avvalgi payg'ambarlarga o'xshab vahiy yuborgan bo'lsa, nima uchun dinlar har xil bo'lib qolgan? Bu savolga Qur'oni Karimda ochiq-oydin javoblar kelgan. Jumladan Qur'oni Karim xabar beradiki, Alloh barcha payg'ambarlarni tavhidga, ya'ni Allohning yagonaligiga da'vat qilish uchun yuborgan. Bu borada Alloh taolo Muhammad alayhissalomga qarata shunday xitob qiladi. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونَ
Anbiya surasidagi bu oyatning ma'nosi shurkim, sendan ilgari yuborgan har bir payg'ambarga albatta mendan o'zga ibodatga sazovor iloh yo'q, bas menga ibodat qiling deb vahiy qilganmiz. Shuning uchun ham Alloh taolo o'z payg'ambari Muhammad alayhisalomga yahudiy va xristianlarni yagona Allohga iymon keltirishga da'vat qilishni buyurgan. Bu haqida Oli Imron surasida quyidagilar aytiladi. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون سين أي أهل الكتاب لار Bizga ham, sizga ham barobar so'zga keling. Allohdan o'zgaga ibodat qilmaylik. Unga hech narsani sherik qilmaylik va Allohni qo'yib, ba'zimiz ba'zimizni rob qilib olmaylik degin. Bas, agar yuz o'girsalar, guvoh bo'linglar. Biz albatta musulmonlarmiz deb aytinglar. Mana shu oyatlardan ko'rinib turibdiki, Alloh taolo barcha payg'ambarlarning tavhidga, ya'ni yagona Allohga e'tiqod qilishga da'vat qilish uchun yuborgan. Tavhiddan boshqa e'tiqod esa dinga yotdir. Shundan kelib chiqadiki, din aslida bir narsa, lekin diniy ish yurituvchilar o'z maqsadlarini amalga oshirish, boylik, mansab ilinjida dinlarga o'zgartirish kiritganlar. Muhammad alayhisalom payg'ambar bo'lganlaridan so'ng bu haqiqat yuzaga chiqdi. Barcha odamlarni islom dini atrofiga yig'ilishiga chorlovchi da'vat yangradi. Qur'oni Karimning Oli Imron surasida shunday deyiladi. Innad dina 'indallohil islom وَمَا اخْتَلَفَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْعِلْمُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ Albatta, Allohning huzuridagi din islomdir. Kitob berilganlar faqat ularga ilm kelganidan so'ng o'zaro hasad qilishibgina ixtilof qilar. Agar din bitta bo'lsa Unda kelishmovchilik tug'ilishi mumkin emas. Xristian, Yahudi va Islom diniga ergashuvchilarning o'zaro kelishmovchiliklari Allohning ta'limotiga xilofdir. Alloh taolo barcha dinlarni yer yuzida tinchlik hukm surishi, odamlar va davlatlar o'rtasida muhabbat qaror topishi uchun yuborgan. Shuning uchun ham Muhammad alayhisalom olib kelgan din kelishmovchiliklarni tuzatish va ularga haq yo'lni ko'rsatish muddaosida yuborilgandir. Dinlarning asli bir ekanligi Qur'oni Karim e'lon qilgan haqiqat bo'lib, dinlar orasidagi ixtiloflarga qarab turib, din bekor gap deyuvchilarning shubhasini chippakka chiqaradi. Ularning aytishicha, har bir payg'ambar o'z xohishicha yangi bir din ixtiro qilib, o'zidan avvalgi o'tgan payg'ambarlarga qarshi chiqar emish. Bu haqiqatdan uzoq gapdir. Haqiqatda esa Qur'on nuqtai nazaridan dinlarning asli bir bo'lib, shariatlar turlichadir. Chunki bu borada kishilarning ijtimoiy, aqliy va boshqa holatlari e'tiborga olingandir. Alloh taolo islom dini oxirgi din bo'lishini ixtiyor qildi. Muhammad alayhisalomning shariati esa o'zidan oldingi barcha shariatlarni nasx bekor qildi. Bu shariat nihoyatda rivojlangan insonlar uchun barcha zamon va barcha makonga mos keladigan shariatdir. Bu borada Qur'oni Karimda shunday deyiladi. Va man yabtagi g'ayral islam dinan falan yuqbala minhu va huwa fil akhirati min al khosirin. Kim islomdan boshqa dinni xohlasa, Bas undan bu hargiz qabul qilinmas
va oxiratda ziyon ko'rguvchilardan bo'ladir, deyiladi Oli Imron surasidagi bu oyatda.